Assalomu alaykum, do'stlar, muxlislar, подписчик lar. Urganch райцентр damiz. Ikki dona hovli joy bor ekan, do'stlar, sotiladigan. Общий kvadrat 170. O'ng tarafda ham garaj bor ekan. Gazdan, свет dan, suvdan muammo yo'q. Paket yashalma hovli joy. Bir qator naqshlar ko'rsatib o'tamiz. Стяжка qilinib turibdi, do'stlar. Quyilib turibdi, usti kafel urib turibdi do'stlar. Yarama eshiklar, elektr счетчик lar joylashgan. Eshiklarga e'tibor berasiz. Paket eshiklardan quyilib turibdi. Zamonaviy. Расход etib o'tirmaysan. Bismillahir rohmanir rohim. O'ng tarafda bizada прихожка mebel. Temiz kafel. O'ng tomonda умывальник, раковина. Bu yerimiz bizada dalon hol bo'ladi. Bu yerda bir угол tashlab bersangiz ham bo'ladi. Temiz laminat, o'rtoqlar. Обой dan chiqib turibdi. Rozetka tashlangan. Barimiz o'ng tarafda zal bo'ladi. Lampochkasi yo'q, alashtirmaysa sal ozgina qorong'iroq chiqishi mumkin. Размер ine keladigan bo'lsak, 6 3,5 deng bor. Laminatga to'shalgan, adashmasam, теплый пол. Алюмопластик aynalar qo'yib turibdi. To'rt tomonga qarab, o'rtoqlar. Ajoyib, mana shunday zalimiz. Lyustra qistirib beramiz. Uy egasi tomonidan. Chap tomonda bizada, o'rtoqlar, санузел. Temiz kafel, issiq va sovuq suv, kanalizatsiya trubalar chiqqan. Zalni yonboshi bizada oshxona bo'ladi. Ko'rib tursangiz, zamonaviy кухня mebellardan taqlab turibdi. Под ключ etib beradilar. Temiz laminat. Bu yerda bizada вытяжка, gaz plita qo'yiladi. Bundan tashqari podvalchasi ham bor ekan. Двухконтурный котел EJ firmadan qo'yilgan. Bu yerda kollektor теплый пол niki yurtimizning. И bizada bu yerda, do'stlar, мангальный zona desak ham bo'ladi. Ya shunday ahvolda. Remont ishlari ketib turibdi, adashtirmasa, под ключ taxlab beriladi ekan, do'stlar. Oshxona qarama qarshida, o'rtoqlar, bizada санузел joylashgan. Yumushxonasi bilan hojatxonasi ikkisi birlashgan, unitaz, aristonlar, vannalar, умывальник lar qo'yilgan. Issiq va sovuq suv, kanalizatsiya trubalari chiqqan bo'lsa, bemalol kir yuvish mashina qo'yib bersangiz ham bo'ladi bu yerda. Круговой kafel, usti plastik. Ventilyator ham qo'yib berib turadi, do'stlar. Ya shunday санузел. To'rimizda bizada спальня bo'ladi. Размер ine keladigan bo'lsak, 5 4 deng bor, o'rtoqlar. Temiz laminat, обой lar urib turibdi. Lyustra qo'yib beriladi ekan, o'rtoqlar. Ega tomondan. Bu yerimiz ham теплый пол. Ega sim tashlab beribdilar. Yurtdan bra qo'yib bersam bo'ladi. Demak, do'stlar, birinchi etajda bizada dalon, zal, oshxona, спальня и санузел. Ikkinchi qavatda diklanamiz, do'stlar. Yana bo'lsa yuqori chiqatamiz, xudo xohlasa. Lyustralarni qo'yib berib turing. Ajoyib. Yana bo'lsa yuqori chiqdik. Uchta xonasi bor ekan. Birinchi xonasiga kelamiz. Bu yer bizada, o'rtoqlar, zal bo'ladi. Ikkinchi etajda zal. Обой lar urilgan, laminat, теплый пол. Lyustra qo'yib beradi uyning egasi. Quruvchi. Keyingi xonadamiz. Bu yer bizada спальня yoki детский спальня desak ham bo'ladi. Baynamiz, do'stlar, garaj tomoni. Bu yerda bog'i. Deyip xohlasangiz двор tomonda, xohlasangiz bog' tomondan kelsangiz ham bo'ladi. Ustini beklab bersangiz ham bo'ladi. Спальня xona. Kollektor теплый пол niki, o'rtoqlar. Keyin xonani o'tamiz. Bu yer bizada kattalarning спальня si desak ham bo'ladi. Размер 5 4. Обой lar urilgan, rozetka включать bilan qo'yib beramiz. Quruvchi. Mana shunday zal tushgan, o'rtoqlar. Demak, do'stlar, yuqorida bitta zal, ikkita спальня tushgan. 170 kvadrat metr, o'rtoqlar. Narxini keladigan bo'lsak, 900 million aytib turibdi. Sal ozgina kelishuv bor. Ekranda telefon nomerini yozib qoldiramiz. Bemalol aloqa chiqarasizlar. Orientir Urganch райцентр. Центр markazda. Dokumentlardan muammo yo'q. Shundan bir qator ko'rishtirib, tekshirtirib, savdolash olarsiz. Mana shunday ikki qavatli 170 kvadrat metrlik hovlicha sotib chiqdi. Narxi 900, kelishuv bor. Ekrandagi telefonlarga murojaat qilasiz. Keyingi videolarda uchrashguncha xayr, sog' salomat bo'linglar. Пока. Layk ushadan chiqmasin. Пока.